Shu shamollashi boshida сразу чеснок yesa, nima bilmayman, birovlar bilmadim, man paydo etadi. Ukol ham tez paydo etadi. Просто ukol kuchida odam turadida, ukolni go'sht tomondan paydo bo'lib, yana shu qaytaradi. Shuning uchun eng yaxshi способ чеснок bilan nonni chiqitib urib yatish kerak. Viruslarni o'ldiradi, shamollashadi. Tabiiy dorilar временный. Mana shunchaki gaplar. Shuni ko'rsatayotgan. Hozir quymochda ukol olsa, ah bo'ladi. O'zi o'ng oyoq taraf suyagi yedirilgan. Tomirini tortgan qizil, turish qiyin bo'ladi, yurish. Shuning uchun eng yaxshi способ shu. Qo'lda olsa bo'ladi. Man ukol yoqtiraman. Xullas, чеснок bilan shug'ullanish kerak.